Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, Xorazm Avtotexnik xizmat abonachilari. Endilikda ko'pchilik yurtdoshlarimiz so'ragan, ya'ni Tracker avtomobilini Premier Plus variantini рассрочка da qanday hisoblanishini sizlarga tushuntirib beramiz. Avtomobil naqd pul bo'ladigan bo'lsa 252 million so'm, bundan ham qo'shimcha ravishda 1,5 million keshbek qaytib beramiz. Рассрочка bo'ladigan bo'lsa davlat bahosidan beriladi, ya'ni 272 million 656 ming 160 so'm. Oldindan 25% bilan olsa bo'ladi, ya'ni 25% puli 68 million 164 ming so'm bo'ladi. Kilo bo'lib beriladi. Har oyi 8 million 520 ming so'mdan tushadi. Agarda mana pulim ko'proq desangizlar, 30% so'rab berasizlar. Ya'ni 30% 81 million 796 ming so'm bo'ladi. 30 oya 6 million 361 ming so'mdan tushadi. Agar yana ko'proq pul to'lab beraman degan bular uchun 40% to'lasa bo'ladi. Ya'ni 109 million 62 ming so'm. 3 yilga bo'lib beriladi. Qolgan qismi 4 million 544 mingdan tushadi. 50% to'lasangiz o'sha avtomobilni 136 million 328 ming so'm bo'ladi. 4 yilga, ya'ni 48 oya 2 million 840 ming so'mdan tushadi. Agar bundan ham ko'proq to'lagan imkoniyatlaringiz bo'lsa, ya'ni 60% dan to'lov qilsa bo'ladi. 163 million 593 ming so'm bo'ladi. 60 oya, ya'ni 5 yil 0% dan bo'ladi. Har oya 1 million 817 mingdan tushadi. Yurtdoshlar, ushbu avtomobilni oldindan to'lovlar qilganlaringizdan keyin shu meni barcha aytganlarim hammasi 0% dan рассрочка bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'ling.